الله يتركن. فأشهدكم أني قد غفرت لهم. سبحان الله. أي فرشتلر sizlerini guvah kılıp aytaman ki bana şu bandelerin günahını keçirdim diyerken Allah Teala. Sübhanallah. Allah vaade verdi azizler. Farişdelerini guvah kılıp şünçelik günahkar bolsa hemen kalbimiz korayıp gitken bolsa hemen kança kança günahlarını kılgen bolsa hemen Allah'a kança isyan keltirgen bolsak hemen Resulullah'a kança bir hürmetlik kılgen bolsak hemen kalbimiz korayıp gitken eden dünyadan başka nersini oylamayı koyulgen bolsak hem bugün Allah farıştalarını bizge güvah kılıp keçirdim diye Allah keçirdim diye azizler şimdi bu imkanetini koldan vermeslik gerek. Leylatul Qadr, qadrli kecha. Leylatul Qadr bu nimasi bilan qadrli bo'ldi? O'sha kuni Qur'oni Karim nozil bo'lganligi bilan. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'izu billah inna anzalnahu fi laylatil qadr." Biz Qur'oni Karimni Leylatul Qadr kechasida nozil qildik. Ya'ni Qur'onda to'laligicha dunyo osmoniga tushirib ana onu 23 yıl mabaynıda meyde meyde kılıp Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam'ı keltirip durdu. Ama birinci yeryüzü geçişkeni Kadir keçesi de buldu. Şunun için bu kadirli keçe buldu. Bazı ulamalar kadir sözünü kadardan alingen deyip takdir deyip bilgilediler. Yani insanların bir yıllık takdirini bilgilenedigen kun dediler. Kadir keçesi azizler Kur'an'da Allah Ta'ala aytganidek yeryüzüge Cebrail aleyhisselam başçılığında bütün farişteler düşerdi. Eğer biz bugün hazır Kadir keçesini topup durgen bolsak inşallah. Kur'an'da aytganidek Estaizu billah tenezzelul melâiketu ve ruh. O günü farişteler ve ruh yani Cebrail aleyhisselam düşerdiler. Osmondan qancha farishta tushishini hisobini hech kim bilmaydi. Sanog'ini hech kim bilmaydi. Magar payg'ambarimiz alayhisalom ba'zi hadislarda yer yuzidagi qum zarrachalaricha deb adadini aytganlar. Endi o'zingiz chiqarib olavering. Milliardlab, ehtimol undan ham ko'p, sanog'ini ayta olmaydigan darajada farishtalar bugun bizni atrofimizni qurshab turibdi. Jabroil alayhisalom ham yer yuzida turadi azizlar. Mana shu kuni ertalabgacha tong ottirib duo qilib Allohga murojaat qilib Allohga murojaat qilib zikr qilib o'tirib tong ottirgan bandalarning haqqiga ular duo qiladi. Salamun hiya hatta matla'il fajr. To bomdodgacha mana shu ibodatda duoda zikrda turganlarga salom bo'lsin. Her birimizni atrofimizda farishta turishligini bir tasavvur qiling hozir azizlar. Hatto ulamolar aytadiki, farishta atrofimizda turganligini, farishta birga turganligini qanday bilamiz desa, kim zikir asnosida, ibodat asnosida yoki mana shu mavqeni eshitish asnosida Alloh taologa Qur'oniga quloq solib namoz o'qiyotgan asnoda badani jimirab ketsa unga farishta tekkan bo'ladi deganlar bor. Mana shunday hatmi Qur'onlarda bir hadisni qayta-qayta eslayman, jamoatga eslataman. Bugun ham shu hadisni eslagim keldi azizlar. Bu ham Imom Buxoriyda kelgan sahih hadis. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan rivoyat qiladilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan o zat aytadilar. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aleyhi salam şundey dediler. İnne lillahi melaike yetufune fit turuq. Allah Hak Azze ve Celle'nin farişteleri bularken bir taife farişteler. Ularının vazifesi köçelerde sayır kılıp taaf kılıp yürerken. Bütün dünyanın köçesini, bütün asmanda hammasını sayır kılıp yürerken
farishtalar. Nima uchun yaltamisuna ahla zikr? Allohni zikr qilayotganlarni izlarkan azizlar. Tasavvur qiling, hozir osmonda uchib ketyapti-da. Qayerda Allohni zikrini qilayotgan bandalar bor ekan deb yuribdi. Zikr nima edi? Zikr Allohni eslash, zikr Qur'on tilovati, zikr Qur'onga quloq solmoq, zikr bu alhamdulillah demoq, zikr bu astagfirullah demoq, zikr bu qalbi bilan Allohni eslamoq. Ana shunday qilib yurgan bandalarni izlarkan. Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Alloh, agar u farishtalar kelib Allohni zikrini qilayotgan bandalarni topsalar, bir-birlariga aytarkan. Tanadaw halum ila hajatikum. Kelinglar, izlagan narsalar topildi derkan. Kelinglar, izlagan zot odamlar topildi, bu yoqqa kelinglar derkan. Fayahfunahum bi ajnihatihim ila sama'id dunya. Haligi farishtalar kelib o'sha odamlarni atrofini o'rab, dunyo osmoni bilan yuqorini qanotlar bilan to'sib qoladigan darajada o'rab turar ekan. Allohni zikr qilyapsizmi azizlarim? Allohni eslayapsizmi hozir? Muborak bo'lsin. Hozir bizni farishtalar o'rab turibdi. Keling, qalbingizni Allohdan boshqa narsaga burmay turing. Qo'ying mana shu dunyoni unutaylik azizlar, bir ozgina bo'lsa-da. Mana shu dunyo tashvishlarini bugun qo'yib turaylik bir chekiga. Keling, mana shuni hammasini unutaylik, keling Allohni eslaylik-da. Hozir atrofimizda mana shu farishtalar bizni ko'rib, "Men topdim bularni, keling" deb chaqirib bizni tepamizda tursinlar. Alloh mana shu farishtalarning qanotlari ostida bizni jamlagan bo'lsin azizlarim. Butun tashvishlarimizni unutaylik. Oxirat tashvishidan boshqa tashvish qalbimizda qolmasin. Buning uchun hammangizdan iltimos qilamanki, bir ozgina ko'zingizni yuming-da la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deng. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Muhammad Alloh taoloning payg'ambari va rasuli, bizning suyukli zotimizdir. Allohim, biz seni zikr qilmoqdamiz. Bu bandalaring to'planib faqat seni eslayaptilar. Inshaalloh bizning tepamizda u farishtalar to'planib turibdilar. Ular bizning tepamizda turgan bir paytda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, "Yas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu minhum." Alloh o'zi bilib turgan bo'lsa-da farishtalardan so'rar ekan. "Ma yaqulu ibadi?" Sizlar bandalarimning tepasida turib, qanotlaringiz yozib turibsiz. Nima deyapti bandalarim? Nima deyapti bandalarim? Qalu yaquluna, farishtalar aytar ekanki, "Yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka." Ya Rabbi, ular bandalaring senga tasbih aytibdilar. Bandalaring senga takbir aytibdilar. Bandalaring seni maqtayaptilar, madh qilyaptilar. Bandalaring seni ulug'layaptilar deb aytarkan. Shunday qilyapmizmi azizlar? Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar va lillahil hamd. Shuni aytaylik. Biz o'sha farishtalar shu gapimizni Allohga yetkazishini xohlaylik qalbimizdan. Bu sahih hadis azizlar. Farishtalar Allohga shunday deb aytar ekan, "Bandalaring senga tasbih aytibdilar, maqtayaptilar, seni ulug'layaptilar Robbim" deb aytar ekan, takbir aytibdilar. Alloh aytar ekan, "Hal ra'uni?" Ular meni ko'rdimi deb. Ular meni ko'ribdilarmi? Savolni qarang. Farishtalardan Alloh so'rayapti. Ular meni ko'ribdilarmi? Farishtalar aytar ekanki, "La vallohi, ya Allohga qasamki, yo'q Alloh. Ey Robbimiz, ular seni ko'rmagidilar. Marauka." Alloh aytar ekan, "Kayfa law ra'awni?" Agar ular meni ko'rganda nima bo'lardi? Qanday bo'lardi? Hozir Allohni ko'rmasdan biz Allohga qulchilik qilyapmiz. Payg'ambarimiz alayhi salomni ko'rmasdan sevyapmiz azizlar.
Allah Azze ve Celle bana şunu farişlerden soru yaptı. Muhterem azizler, tasavvur kılışınızını haklardım. Şu iş hazır böyle yaptım bizim tepemizde. Eğer biz zikirde turgan bolsak bu tartışadigan narsa emas. Çünkü sahih hadis. Madem ki kalbimiz hamamızdaki Allah'ın zikirde turup değil mi? Bana şu sohbet bizim tepemizde bugün hazır ki dakikada böyle yaptı. Allah aytarken, eğer ular meni ko'rganda nima bo'lardi? Farishtalar javob berarkan. Law ra'awka kanu ashadda lak ibadatan. Agar ular seni ko'rganda edi Robbim, ular senga ibodatda yana ham qattiqroq bo'lardilar. Yana ham seni ulug'lashlikda qattiqroq bo'lardilar va tasbihni ko'proq aytardilar. Subhanalloh. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allah yana sorarken, fama yasaluni, ular menden nima so'rashyapti? O'sha bandalarim mana zikir qilib, tasbih aytib, takbir aytib, mendan nimani so'rayapti derken, Allah o'zi bilib turadi azizlar buni. Allah hech kimni axborotiga muhtoj emas, lekin Allah bandalari haqida so'rashni sevadida. So'rayapti-da. Farishtalardan so'rayapti ular. Nimani so'rashyapti mendan? Nimani so'rayapsiz azizlarim? Qalbingizdagini ayting, nimani so'rayapmiz? Farishtalarning javobi bilan to'g'ri chiqarmikin javobimiz? Farishtalar aytar ekanki, yas'alunakal janna. Jannatingni so'rayapti. Jannat so'rang azizlar. Jannatingni so'rayapti deydi ekan. Alloh taolo aytar ekan, hal rawha, ular jannatni ko'ribdimi der ekan. Farishtalar aytadiki, la vallohi ya robbi, marauha. Allohga qasamki ular ko'rmagan jannat. Agar ko'rganda nima bo'lar edi der ekan Alloh taolo. Ko'rganda qanday bo'lar edi? Farishtalar javob berarkan, la annahum rawha kanu ashadda alayha hirsan. Agar ular jannatni ko'rganlarida edi, jannatga intilishlari, harisliklari yanada ham kuchaygan bo'lar edi. Hali ko'rmasdan shunday bo'lyapti. Va ashadda hatolaman va jannatni talab qilishligi ham qattiq bo'lar edi. Va a'zama fiha rag'batan va rag'bati, jannatga bo'lgan rag'bati ham juda ulug' bo'lar edi agar jannatni ko'rganda. Lekin jannatni ko'rmasdan bugun biz Allohdan jannatini so'rayapmiz. Alloh taolo so'rar ekan. Va mimma yata'awadun. Ular nimadan panoh so'rayaptilar? Nimadan panoh so'rayapmiz azizlar? Farishtalarning javobini hammamiz bilamiz hozir. Farishtalar javob berar ekan, minan nar, do'zaxdan panoh so'rayapti. Alloh bizlarni do'zaxidan saqlasin. Alloh aytar ekan, va hal rawha, ko'rdimi ular do'zaxni? Farishtalar yana aytar ekan, Alloh qasamki, senga qasam ichamiz, ko'rmagan ular do'zaxni. Agar do'zaxni ko'rganda nima bo'lar edi, qanday bo'lar edi dedi Alloh. Farishtalar aytar ekan, agar ular do'zaxni ko'rganlarida edi, ashadda min hafiraran, do'zaxdan qochishliklari qattiq bo'lar edi va ashadda laha mahofatan, va ular do'zaxdan qo'rqishlari ham qattiq bo'lar edi. Ko'rmasdan turib qo'rqyapmiz. Alloh mana bu gapni eshitgandan keyin bir gap aytar ekan. Azizlar, men ushbu hadisni har yili xatimda eslayman. Har yili eslayman, lekin mana shu joyiga kelganda har doim butun vujudim titrab ketadi. Ko'zimga yosh keladi. Qalbim o'ynaydi. Nega deysizmi? Hozirgi Allohning gapini ichida men turibmanmikin deb. Mana qalbim mana shu zikrdamikin? Mening qalbim ham Allohni ulug'layaptimikin? Agar shu bandalarning ichida bo'lsam, jismim bilan emas, ruhim bilan, qalbim bilan bo'lsam va siz azizlar ham shu holatda tursangiz, Allohni endi farishtalarga aytadigan gapini eshiting. Allah aytar ekan, fa ushidukum anni qad ghafartu lahum. Subhanalloh. Ey farishtalar,
sizlarni guvoh qilib aytamanki, mana shu bandalarining gunohini kechirdim deyarkan Alloh taolo. Subhanalloh. Alloh va'da berdi azizlar. Farishtalarni guvoh qilib. Shunchalik gunohkor bo'lsak ham, qalbimiz qorayib ketgan bo'lsa ham, qancha gunohlarni qilgan bo'lsak ham, Allohga qancha isyon keltirgan bo'lsak ham, Rasulullohga qancha behurmatlik qilgan bo'lsak ham, qalbimiz qorayib ketganidan dunyodan boshqa narsani o'ylamay qo'yilgan bo'lsak ham, bugun Alloh farishtalarni bizga guvoh qilib kechirdim deyapti. Alloh kechirdim deyapti azizlar. Endi bu imkoniyatni qo'ldan bermaslik kerak. Bugun biz hamma gunohdan qutulishlik va'dasini olib turibmiz. Davomini eshiting azizlar. Bu gapdan bir farishta hayron bo'lib aytarkan: "Fihim fulan laysa minhum. Ey Robbim, shularda hammasini kechirdim deb bizni guvohlab qilyapsan. Ularning ichida falonchi ham bor. U ularga o'xshab zikr uchun kelmagan. O'zini hojati uchun kelgan. O'shnaqa inson ham o'tiribdi. Yoki kimlardir boshqa ish bilan kelgan. Bugun bizni davramizda turibdi." Subhanalloh. Allohning marhamatini qarang azizlar. Alloh aytarkanki, ular shunday suhbatdoshdirlarki, ularning suhbatdoshi ham baxtsiz bo'lmaydi derkan. Hattoki o'zini hojati bilan uchun kelib, bugun mishi davrada turib qolgan bo'lsa, ularni ham Alloh gunohini kechirishni va'dasini berdi. Bu Sahihul Buxoriy hadisidan aytayapman azizlarim. Alloh azza va jalla bizning gunohlarimizni kechirishni va'da qildi. Nahotki endi shundan keyin ham biz gunoh qilishlikka jur'at qilsak. Nahotki shundan keyin ham biz yana Alloh taologa isyon qilsak. Alloh bizni kechirsin azizlar. Bugun Qadr kechasini topishlikni hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Qadr kechasidagi farishtalardan tashqari hozirgi payg'ambarimiz alayhi salom aytganidek taof qilib bizni izlab yurgan farishtalar bilan Alloh taoloning orasidagi suhbatga loyiq bo'lgan qavmdan bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Qorayib ketgan bu qalblarimizni Alloh oqartirsin. Taqvoyimizni ziyoda qilsin. Endi bu majlisdan, bu zikr, bu ibodatdan keyin biz faqatgina o'zimizni ehtiyot qilishligu gunohlardan to'xtatishlikdan boshqa narsani Allohdan so'ramaymiz.